Так, shunda rejimlarni o'rganib oldik. Hozir экономный rejimda qo'yamiz, ostan ishlaydi. Оборот до конца ko'tarilmaydi, полный, нормальный ko'tariladi. Так, telefon, вложение, informatsiya, bu yerda narsalar. Endi ishlatishda o'ng tarafdagi richagimiz, uni ko'rsatib o'tgandim birinchida, yana strelani tushiradi. Aldiga yetalasak, o'zimizga tortsak, ko'taradi. O'ng tarafa ossak, yana qovshan ochadi. Chap tarafa endi qayirsak, qovshan yopadi yana. Funksiyasi. Yana bir ko'rsatib o'tyapman. Chap qo'limizni o'ng tarafa yetalasak, поворот beradi o'ng tarafa. Chap qo'limizni joystikni chap tarafa qayirsak, chap tarafa поворот beradi. Chap joystikni aldiga yetalasak, рукоять ni ochadi bu. O'zimizga tortsak, рукоять ni tortib keladi, yana yopadi deymiz. O'zimizda. Ishlatib, oston haydab o'rganaverasizlar. Umuman 0 odam bir oyning ichida zakonni o'rganib chiqishi mumkin. 0 umuman o'tirib ko'rmagan odam. Endi bundan o'rgansanglar, yaxshi yeri bor buni. Shunday pagodada, misol uchun, yomg'irli kun bo'ldi yaqinda. Yomg'irli kunda boshqada, yomg'irda, izgorda, şimdi balotalarda ishlashingizni hojati bo'lmaydi. Ham oyligi yaxshi, hozirgi kunda o'rtacha 140 ming rubldan yuqorida. Men o'zimcha hozir 160 ming rubl oylik, plyus Britaniyani o'zidan kelishib olasizlar, yotoqni Britaniyani ovqatini. Endi Rossiyadagi hozirgi kundagi baho bu. Hozirgi kundagi baho. Endi o'zingiz hisoblab olaverasizlar, bu yoqdan necha so'm. Misol uchun yeb icharim beradi, keyin yotoqim beradi 160 ming so'm oylik. O'tgan yili 150 ming so'm oylikka ishladim rubl. Hozir rubl dollarning kursi past bo'lib turibdi, 80-82. Hozir normalniy sena, normalniy baho. Keyin endi sizlarga ko'rsatajakim yana yuritish ekskavatorni, endi aldi orqasini farqi bo'ladi buni. Orqasidan bortoy ko'rinib turadi. Oldindan bortoy ko'rinmaydi. Shundan bilib olsa, oldi orqani ham. Misol uchun ekskavatorda ters turgan bo'lsangiz, oldiga bosib bersangiz orqaga yetib qoladi.